O, jonim. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Manga qara, kim bilan gaplashyapsan? Alo. Alo. San bilan hali ko'rishib gaplashamiz. Er bo'lib qo'yib nima qilib berdingiz menga? E, o'chir ovozingni. Qo'lingizni ko'tarmang menga. Er bo'lib nima qilib berdingiz menga? Ajrashaman siz bilan. Biron aybimni topib ketsang ham mayli edi. Mani ko'rgan do'st dushman endi nima deydi? Sani shul qilgan ishing aytgin qancha arziydi? O'z yoridan ayrilib hech kim mandak bo'lmasin. To o'lguncha bir bo'lib aslo jidolik qilmasin. Hech juvonding umidi mandak bo'lib so'lmasin. Shunday kechalar bo'lgan, yig'lab erta qilganman. Bevafo uchun endi dunyodan yo'q. Nima ovqat yeysan, Talla? Tushunmadim, kim bu qiz? Nimani tushunmading? Bu xotinim bo'ladi. Menga bergan va'dalaringiz-chi? Qanaqa va'da haqida gapiryapsan? Ering tashlab ketdi-yu sani. Ertadan do'konimda farroshligingni qilaver. Ko'z yoshingni oqizma menga. Bor yo'qol. Tushunmadim, kim bu? Ey, e'tibor berma. Ishxonamizda ishlab yuradi. Ha, mayli. Holatga sani deb tushganim bilarmisan? Yomondan ham battar bo'l deyib tilarmisan? Man faryod chekib yursam, san baxtli bo'larmisan? Eringni qadriga yetmading san. Tugading san. Xiyonatni badali juda og'ir bo'ladi. Vafo yodimni qilmading.